Get ready man bilan qizil eshikni ertalabdan ochsam уже issiq savanada bizada qish bo'lmaydi, lekin shunga qaramay qanaqadir kuzli tematikali kiyim kiygim keldi bugun. Mana bunaqa rubashkali ko'yni и yupqa jiletka. Endi bunga hozir batalyonchikka tanlaymiz. Ikkalasidan mana jigarini ko'proq tushganga o'xshavyapti. Shuni kiyib ko'raman. Ham u ochiq, mana shu bizning issiq havomizga ja bunaqa tellab isib ketmaysiz. Yo, buni endi oshirib yubordim. Hozir bu savanani havosiga bo'lmaydi. Keyin mana bunaqa soat pochchalar bilan birga tushgan rasm o'tdi. Mana ko'ryapsizlarmi ichida? O'sha payt esimda uchrashib yurgan paytlarimizda, qizlar hali erga tegmagan bo'lsanglar, mazza qilib naslojdatsiya qilib olinglar. Keyin turmush bo'lgandan keyin, bola chaqa bo'lgandan keyin qo'yaverasizlar. Mayli, endi shlapaga o'tamiz. Ikkalasidan bittasini tanlaymiz. O'zi jama shlapalarni yoqtirmayman to'g'risini aytsam, lekin mana shu obrazga ja so'rayapti-da o'zi. Mana kichkinasi uncha menga yoqmadi, qanaqadir cherepashkaga o'xshab qoldim. Mana ikkinchisi mana sal tuzroq shekilli. Mana qaranglar sumkani, bu Toshkentdan kelgan sumka, kelinim Toshkentdan olib kelib bergan edilar. Voy, o'li, bu sumkani teskarimichasi kiyibman-ku. Hozir endi o'ynashingdan oldin sumkani to'g'irla deganlar chiqadi. Mayli, mana to'g'irladim. Mana endi sizlarga look